Albatta, stent qo'ymasdan turib, yani oxiriga tiralib qolgan payt emas. Stent qo'yish kerak degan shubha bo'ladi-ku. Masalan, yurak tekshirtirgan paytda shubha boshlandimi? Birodarlar, mana tayyori. Shu doridan olib ichirib ko'ring, baraka top ko'r. Stent o'zi 4 yillik narsa. Izmiz 5 ta stent qo'yadi keyin. 4 yildan keyin brak bo'ladi o'sha stent. Tushundingizmi? Ochilmagan sir bu. Stent o'zi vobshe keraksiz narsa. Mana torpeda degan dorimizdan olib ichirib ko'ring. Mana shunday holatga kelib qoladi. O'zimiz ham ichib yotamiz. Qaynatib mana shunday 50 gramdan 2 mahal yoki 33 gramdan 3 mahal ichiring. Stent qo'y. Hozir addishkasi bor-a kimda bo'lsa ham. Yurakning mazasi yo'q, qon tomirlari qisilgan. Addishkasi ham ketadi, ochilib ham ketadi. Avvalambor xudo, ixlos qilib qiling. Bekordan bekor aytmayman, ishonganim uchun aytayapman. Tushundingizmi? Mana o'n qo'lim achiqqina narsa. Lekin zo'r. Mana shunday. 6 yo iching. Yosh o'g'li bola deb qoladi organizm. Ayol kishi bo'lsa yosh qizli bola deb qoladi, xudo xolasa. Xo'p debdi, xo'p dengdi aytganda qiling, tushundingizmi? Davay. Nomerlar qo'yganmi? Bu dorini topsalaringiz bo'ladi, xudo xolasa. Torpeda.